Video o'z-o'zidan o'chib qolibdi. Olish esimdan chiqibdi. Lekin uncha yaxshi qurmagandim o'zi. Yigit 12 ta dona blok qolgandi o'zi, to'g'rimi? Shu bloklarni qo'yib tashladim, всё. Yaxshi. Shunaqa bo'libdi. Adashmasam, tayyor bo'ldi yurakcha ham. Qarang, chiqdi. Yo'q, tayyor emas ekan. Mana. Bitta shularni qo'ysam bo'ldi. Bitta shularni qo'ysam bo'ldi. Uni qilyaptilar. Namoz o'qish o'qiydilar. Namoz o'qisangiz, layk bosing, o'qimasangiz, layk bosmang. Ha. Namoz o'qisangiz ko'ring, namoz o'qimasangiz ko'rmang shu videoni.